O'zbekiston Respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti Markaziy kengashi raisi Uchqo'rg'on tumanida yoshlar bilan ochiq muloqot o'tkazdi. Shuningdek, tashkilotning Namangan viloyati kengashi tasarrufidagi Uchqo'rg'on tuman o'quv sport texnika markazida tashkilot tizimidagi barcha o'quv muassasalariga imtiyoz asosida xarid qilingan yangi zamonaviy yengil va yuk avtomobillari tantanali topshirildi. Tafsilotlar hozirgi lavhamizda o'rin olgan. Yoshlarni vatanparvar tashkiloti faoliyati va imkoniyatlari bilan yaqindan tanishtirish maqsadida o'tkazilgan Vatanparvar yoshlar tashkilot tayanchi shiori ostidagi rahbar va yoshlar uchrashuvida 300 nafardan ortiq yoshlar ishtirok etdilar. Tadbir davomida yoshlar bilan savol-javoblar o'tkazilib, ularning fikrlari va takliflari O'zbekiston Respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi Vatanparvar tashkiloti Markaziy kengashi raisi tomonidan atroflicha o'rganildi. Shuningdek, yoshlarga tashkilot tizimida faoliyat yuritayotgan sportning texnik va amaliy turlari bo'yicha sport seksiyalari to'g'risidagi ma'lumotlar, ishtirok etishdagi imkoniyatlar, mashg'ulotlar olib borish tartiblari hamda yaratilgan shart-sharoitlar haqida tushunchalar berildi. Tadbir yoshlarda katta taassurot qoldirib, ularni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, sportga keng jalb etish hamda vatanparvar tashkiloti faoliyati bilan yaqindan tanishtirishda muhim ahamiyat kasb etdi. Namangan davlat texnika universiteti 4-bosqich talabasiman. Hozirgi kunda Markaziy kengash raisi bilan yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Men bu yoshlar uchrashuvida o'zim o'qiyotgan oliygohni bitkazib, respublikamizdagi vatanparvar tashkilotida ishlash bo'yicha ozgina so'rovnoma so'rab oldim. Ular menga haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lganligim sababli birinchi ishni instruktorlikdan boshlashni maslahat berdilar. Va bu borada Markaziy kengash raisi va muhtaram prezidentimizga rahmat aytaman. Oliygohni bitkazib vatanparvar tashkilotida xizmat qilish niyatimiz bor. Bugungi uchrashuv faqat men uchun emas, boshqa yoshlar uchun ham katta manfaatli uchrashuv bo'ldi. Chunki yoshlar o'ziga qiziqarli savollarga javob olib, Markaziy kengash raisi bu borada vatanparvar tashkilotida ishlash uchun ochiq bo'lgan joy, o'rinlar, ish o'rinlari va qanaqa sport turlari borligi, sport turlarida yutgan o'quvchilarni qanday imkoniyatlar kutishi hammasi bilan tanishtirishdi. Bundan hammamiz xursandmiz. Shu kuni O'zbekiston Respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi Vatanparvar tashkiloti Namangan viloyat kengashi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining tegishli qarori ijrosi doirasida Vatanparvar tashkiloti Namangan viloyat kengashi tasarrufidagi Uchqo'rg'on tuman o'quv sport texnika markazida tashkilot tizimidagi barcha o'quv muassasalariga imtiyoz asosida xarid qilingan yangi Onyx rusumli yengil va Foton rusumli yuk avtomobillari tantanali topshirildi. Tadbirda O'zbekiston Respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi Vatanparvar tashkiloti Markaziy kengashi raisi so'zga chiqib, tizimda amalga oshirilayotgan ishlar, yangi loyihalar va davlatimiz tomonidan sohaga qaratilayotgan e'tibor samarasi haqida fikr-mulohaza bildirdi. Shundan so'ng o'quv mashq avtomobillari usta murabbiylarga bayramona tarzda taqdim qilindi. Harbiy orkestr va faxriy qorovullarning bayramona chiqishlari, Vatanparvar tashkilotida faoliyat olib borayotgan sportning raketa model, karting seksiyalari murabbiylari va sportchilari tomonidan tayyorlangan chiqishlar tadbir qatnashchilar katta taassurotlar qoldirdi. Prezidentimizning oxirgi 2 yilda yurtimiz bo'ylab mana shu vatanparvar tashkilot 200 ta tuman shahar tashkilotlarida ta'mirlash, kapital qurilish ishlari amalga oshirilib, zamonaviy hukumatimizning yo'l harakati xavfsizligi borasida chiqargan barcha qarorlari talablariga mos keladigan haydovchilarni tayyorlash maskanlari, ya'ni o'quv texnika sport markazlari tashkil etildi. 27 ta katta avtomobillarni boshqarish shoxobchalari, ya'ni smart avtodromlar qurib bitkazildi va foydalanishga topshirildi. Har yili yurtimiz bo'ylab vatanparvar tashkiloti 150 mingga yaqin mutaxassis tayyorlaydi. Topshiriqlari bilan mana mart oyidan boshlab har payshanba kuni yoshlar va rahbar uchrashuvi tashkil etilishi to'g'risida topshiriq berildi. Ushbu topshiriqning asosiy maqsadi va manfaati bu yurtimizda ulg'ayayotgan yoshlarimizni kelajakka munosib tayyorlash, ularni kelajakda o'z yo'lini topishga ko'maklashish va albatta ularni barcha ehtiyojlari, so'rayotgan yordamini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan. Vatanparvar tashkiloti nodavlat, notijorat tashkilot bo'lsa-da, biz yurtimizda olib borilayotgan, ayniqsa yoshlarga qaratilgan bu jarayonlarda har doim ishtirok etamiz va asosiy maqsad va vazifamiz ham ana shu yoshlarni har jihatdan tarbiyalash va tayyorlash jarayonida ishtirok etishdan iborat. Vatanparvar tashkiloti yurtimizning tengdoshi hisoblanadi. Vatanparvar tashkilotiga bu yil 35 yil to'ladi. Mana shu 35 yil to'lish arafasida biz
juda ko'p yutuqlar haqida gapirib, ushbu tashkilotni imkoniyatlari va umuman yoshlarga yaratilayotgan sharoitini bemalol gapirishimiz mumkin. Vatanparvar tashkiloti Namangan viloyat kengashi qisqa davr ichida jami 100 ga yaqin avtotransport vositalarini xarid qilib, yoshlarni puxta bilim olishi uchun yetarli sharoitlar yaratdi. Ushbu avtotransport vositalari o'quv avtomobillari sifatida qayta jihozlanib, ulardan hozirgi kunda amaliy mashg'ulotlarni sifatli o'tkazilishda foydalanilmoqda. Ta'kidlash joiz, bu kabi tadbirlar mamlakatimizda o'sib kelayotgan yosh avlodni har tomonlama sog'lom, ruhan tetik, jismonan baquvvat, harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga xizmat qiladi.